ishi balog'atga yetadi, uylanadi, turmushga chiqadi. 40 ga kirganda, 50 ga kirganda esi kiradi odatda odamlar. Ana men ungacha esi yo'qmi deyo, esi bor edi. Lekin 40 ga kirganda, 50 ga kirganda aqli to'ladi. Ko'p narsalarni boshidan o'tkazadi. Hayotiy tajribalarni to'playdi. Ancha aqlli bo'lib qoladi. Qaniydi shu aql, shu tajriba hayotini avvalida bo'lganida. Lekin tirimiz hali hal umid bor. Hali vaqt. Hozirgi paytda adashmasam 4 oydan beri Xalila mahsulotini iste'mol qilib kelasiz. Adashmasam, sizda hozirgi paytda onkologik kasallik qizil o'ngachda boshlangan. Yura olmasdim. Nafasim tiqilib, hansirab, yuragimga bir nima tiqilib qolardi. Uyda yotardingiz faqat? Ha, faqat uyda to'shakda yotardim. Davleniyam 180-200 ga chiqib ketardi. Skoriy kelardi. Allohimga shukr, davleniyam uje 127-83. 127-83. Faqat Allohim dard beribdi, shukr, dardiga shukr. Natijasi endi Xalilidan yechim topyapti Allohimga. Alloh izni bilan iste'mol qilib boshladim. Uje 3-chi kundan boshlab menda plus tarafga o'zgarish yasaldi. Menda juda ham katta o'zgarish bor. Men uje yumush qilyapman, harakatlanyapman, gapiryapman, mana so'zlarim tiniq, fikrlashib tiniq. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Va la aqibatu lil muttaqin. Vassalatu vassalamu ala sayyidina Muhammad, as-sodiqul va'dil amin. Va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi. Astag'fir billah. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara. Ey iymon keltirganlar, o'zingizlarda va ahllaringizni, o'zingizlarda va oilalaringizni jahannam o'tidan saqlaydilar. Kishi oilasini jahannamdan saqlashligi, farzandlarini, ahllarini jahannamdan saqlashligi ularni tarbiya qilishlik orqali bo'ladi. Kishi oilasini islom bilan tarbiya qilar ekan, demak ularni jahannamdan saqlayotgan bo'ladi va mana shu oyatga amal qilgan bo'ladi. Birodarlar, bu mavzuga tegishli darslar juda ham ko'p. Xulqiy tarbiya, aqliy tarbiya, ijtimoiy tarbiya, jismoniy tarbiya, ilmiy tarbiya. Ammo bu tarbiyalarning orasidagi shubhasiz eng muhimi iymoniy tarbiya. Chunki farzandingizni ilmiy tarbiyasini zo'r qilgan bo'lsangiz, jismoniy tarbiyasiga e'tibor qaratgan bo'lsangiz, ammo iymon, e'tiqod bu narsalarga e'tibor bermaydigan bo'lsangiz, iymoniy tarbiyasiga qaramaydigan bo'lsangiz, bu tarbiyalarda bittasi sizga asqatmaydi. Ha, ehtimol dunyoda asqatishi mumkindir. Ammo oxiratga hargiz bu narsaning foydasi bo'lmaydi. Kishi balog'atga yetadi, uylanadi, turmushga chiqadi, farzand ko'radi, ota-ona bo'ladi. 40 ga kirganda, 50 ga kirganda esi kiradi odatda odamlar. Ana men ungacha esi yo'qmi deyo, esi bor edi. Lekin 40 ga kirganda, 50 ga kirganda aqli to'ladi. Kulasizlar hoj aka. Ko'p narsalarni boshidan o'tkazadi, hayotiy tajribalarni to'playdi, ancha aqlli bo'lib qoladi. Qaniydi shu aql, shu tajriba hayotini avvalida bo'lganida. Xo'p, shu xatolarni qilib, shu chuqurlarga tushib, toshlarga qoqilib, bundizga so'kirib, hayotda mulla bo'ldingizmi? Endi harakat qiling birodar, shu xatolarni bolalaringiz takrorlamasin. Siz mana shu 40 yoki 50 yilda to'plagan ilmiy, hayotiy tajribangizni bolangizga o'rgating. O'zingiz mana shu narsadan yoshligingizda mahrummidingiz? Mana shu tajribalardan, ilmdan. Endi bolangizni mahrum qilmang. Ahmoq odam kim edi? Ahmoq odam o'zini xatosidan dars oladigan odam edi. Xato qiladi, keyin dars, bu ahmoq odam bo'ladi. Aqlli odam kim edi?
ana shu ahmoqni xatosidan dars olib qo'ygan odamidi. Endi keling shu 50 yillik, 40 yillik tajribangizni bolangizga o'rgating, bolangiz aqlli bo'lsin. Uning uchun tarbiya qilish kerak, vaqt ajratishlik kerak. Bolangizga o'rgating, chunki bolangiz sizni vujudingizni davomi. Siz o'lib ketganingizdan keyin sizni orqangizdan savob borib turishiga xizmat qiladigan odam sizni vujudingizni davomi. Kishi turmush qurdi, ota yoki ona bo'ldi. Farzandiga bu ota-ona o'zi bolam bilish kerak degan narsani hammasini o'rgatadi. O'zini nazarida bolasi bilish kerak bo'lgan narsalarni hammasini o'rgatadi. Ba'zida-da mana imom domlalar buni yaxshi biladi. Nikoh o'qiladi-da, domla nikohga kirishlikdan avval kelin kuyovga kalima keltirishlikni aytadi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Iymonlar bir qator yangilanadi shu bilan. Ishonasizlarmi? Shuni ayta olmaydiganlar ham uchrab turadi. Boshqa tillarda o'nlab, ehtimol minglab so'zlarni yodlagan bu yosh kelin kuyovlar La ilaha illalloh kalimasini ayta olmaydi. Ishonasizlarmi shu narsaga? Nimaga ayta olmaydi bilasizmi? Ota-onasi o'tirib o'rgatmaganda. La ilaha illalloh. 4 dona so'z. Ammo ota-onasi undan boshqa hamma narsani o'rgatgan. Restoranga borganda qaysi qo'lida qoshiq, qaysi qo'lida pichoq ushlash kerakligini o'rgatgan. Qaysi kiyim, qaysi kiyimga o'tirmasligini o'rgatgan. Qaysi ovqatni qaysi ovqatdan keyin yeyish mumkin emasligini o'rgatgan, ya'ni bu ota-ona o'zini nazarida bolam bilish kerak shu narsani degan hamma narsani o'rgatgan, ammo kalimani o'rgatmagan. Iymonni o'rgatmagan, Robbisini tanitmagan. Biz farzandlarimizni bugungi darsimizning mavzusi iymoniy tarbiya bilan tarbiyalash deyiladi. Iymoniy tarbiya deganda nimani nazarda tutamiz? Iymoniy tarbiya ta'rifi. Iymonning asoslari, usullari, furularini tanitish. Yaratuvchi bo'lgan Parvardigorimizni tanitish. Robbimizni unga tanitish. Go'zal ism va sifatlariga bo'lgan iymon. Payg'ambarlarga bo'lgan iymon. Samoviy kitoblarga bo'lgan iymon. Qazoi qadarga bo'lgan iymon. Mana shu narsalarni o'rgatishlik kerak. Mana shu qazoi qadar degan joyiga alohida to'xtalib o'tishimiz kerak. Agar bolangizga kichkinaligidan Alloh kim, dunyo nima, qazoi qadar nima ekanligini tushuntirsangiz, ishonavering. Bu bolaning rizqi keng bo'lsa ham, tor bo'lsa ham, boy bo'lsa ham, kambag'al bo'lsa ham hayotidan rozi bo'lib yashaydi. Tushunarlimi? Qazoi qadarni nimaligini tanitsangiz, bolam peshiningga yozilgan rizq bor, halol bo'lsang ham, harom bo'lsang ham shu keladi degan narsani miyasiga singdirib qo'ysangiz, bu bola halol bo'lib yurish oson bo'ladi. Haromdan qutulish oson bo'ladi. Agar yoshligida iymoniy tarbiya bilan tarbiya bergan bo'lsangiz. Endi albatta bu narsa uchun katta bir sabr kerak, vaqt kerak, uzoq mehnat kerak. Din nima bo'ladi? Din bu aqida, ibodat, axloq va muomala. Din to'rtta narsa. Aqida, ibodat, axloq va muomala. Bolalaringizga shu narsani yoshligidan o'rgatishlik kerak bo'ladi. Bola bir qodirmi, yoshi yetib qoldimi? Namozini, ro'zasini ota kuzatib turishlik kerak bo'ladi. Iymoniy tarbiyaga qattiq e'tibor qaratishlik kerak. Boshlang'ich ta'lim. Boshlang'ich ta'lim. Bolada dunyo qarashni, odatlarni, tushunchalarni shakllantiradigan davr. Eng xatarli davr. O'tgan darslarimizda aytdik, bola ko'chadan 70% narsani o'rganadi. Qolgan 30%ini ota-onasidan o'rganadi. Ko'chaga chiqdi, so'kinishni o'rganib keldi. Ko'chaga chiqdi va hokazo. Agar ota-ona shu 70%ni uyda to'ldirsa, ko'chadan 30%ni oladi. Agar 100% to'ldirsa, ko'chadan hech narsani olmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Iftahu ala sibyanikum awwala kalima bi la ilaha illalloh. Yosh bolalaringizga ochadigan, o'rgatadigan birinchi kalima
La ilaha illalloh bo'lsin. O'zicha harakat qilish kerak. Shu kalimani biror o'rgatib qo'ymasin bolasiga ko'chada. Fotihani biror o'rgatib qo'ymasin ko'chada. Nima uchun bunaqa deyapti? Ehtiyot bo'ling, o'rgatib qo'yishmasin ko'chada shu kalimani. Ehtiyot bo'ling, alhamdulillah o'rgatib qo'ymasin. Chunki kim o'rgatsa, shu odamga ajr ketadi. Alhamdulillah kim o'rgatib qo'ydi bolangizga? Kalima toyibani kim o'rgatib qo'ydi? Umrini oxirigacha aytgan toyiba kalimasi, Fotiha surasi o'qirgan shu o'rgatgan odamga ajr bo'ladi. Shuning uchun ehtiyot bo'ling. O'zingiz o'rgatib qo'ying tezroq. Toki bir kunda necha marta o'qiydi musulmon alhamdulillah surasi? 30 necha marta? Har bitta harfiga qancha ajr bor? 10 ta ajr bor. Va shuncha savob birovga berib yuborasizmi? Yo'q, o'zingiz o'rgating. Kalimani ham o'zingiz o'rgating. Fotiha surasini ham o'zingiz o'rgating. Agar vaqtingiz bo'lsa, albatta. Agar ko'chadan bo'shasangiz, agar televizordan bo'shasangiz, agar kompyuterdan yoki ulupatlardan, somonlardan mabodo bo'shab qolsangiz, imkon bo'lib qolsa bir harakat qilib ko'ring. Bo'lmasam ko'chadan o'rgatib qo'yishadi. To'g'ri-da, sizning ishingiz u qonunni boqish, kiyim qilib berish, u boshqa ish sizning ishingiz emas. Maktab tarbiyasi. Demak, chaqaloq tug'ilganda birinchi aytiladigan kalima la ilaha illalloh. Tajribadan o'tgan narsa shuki, ayol kishi homiladorlik davrida Qur'onni ko'p o'qisa, Allohni zikrida ko'p bo'ladigan bo'lsa, mana shu tug'ilgan bolaga bu narsani albatta ta'siri bo'ladi. Mana shu gazetalarda o'qiysizlar, bu yerdan eshitib qolasizlar, birinchi aytgan so'zi Alloh bo'pti haligi bolani deydi. Chunki enasi nima qilar ekan, Qur'onni ko'p eshitar ekan yoki o'qir ekan. Xuddi shunga o'xshaydi, buni aksi. Agar ayol homiladorlik davrida bu homilani ko'tarishida xolima ko'tarib yurgan bo'lsa, o'zi xohlamasdan tug'ayotgan bo'lsa, buni ham albatta salbiy ta'siri bor. Xuddi shunga o'xshagandek, homiladorlik davrida ertamandan kechgacha musiqa eshitsa, tinmay seriallar ko'rsa, buni ham albatta ta'siri bo'ladi chaqaloq. Shuning uchun farzand ko'rishlik arafasida turgan birodarlarimizga aytadigan gap, qulog'iga ko'proq kelinlarda Allohning zikri, Qur'on tilovati kirsin. Albatta bu narsani ta'siri bo'ladi. Qarang, bu ilmiy kashfiyotni, bu ilmiy haqiqatni kim topgan deng? Onaning ruhiy holati homilaga ta'sir qilishini. Dindan, diyonatdan, islomdan uzoq bo'lgan kofir olimlar topgan bu narsani. Ta'sir qilar ekan deyishdi. Xulosa qilib aytamiz. Demak, bolani shakllantiradigan bosqich, bu boshlang'ich ta'lim emas ekan o'zi. Qaysi davr ekan? Qaysi davr ekan? Homiladorlik davri ekan. Homiladorlik davri. Kim Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning ta'limotini tatbiq qilsa hayotida, namozni qoyim qilsa, Qur'onni tilovat qilsa, o'zini uyini mana shu dunyodagi jannatga aylantiradi. Bir birodarimiz aytib bergan edi. Ertalab uxlab qolib, ishga kech qolib, nonushta qilgani vaqt yo'q, bolasini bolalar bog'chasiga olib berishlik kerak. Shu apil-tapil kiyinib bolasiga nonmi deb narsani ushlatib qo'yib, shuni yeb ketasan balam, yo'lda vaqt bo'lmay qoldi deydi. Bu bolani bog'chasida iymoniy tarbiya ham berilar ekan. Dadasiga qarab turib, "Ey dada, axir payg'ambarimiz yo'lda ovqat yeyishlik paskashlik degan-ku. Al-aklu fil tariq danaa. Yurib ketib ovqat yeyishlik paskashlik degan-ku. Otasini umrini oxirigacha esdan chiqarmaydigan darsni berib qo'ydi. Qayerdan o'rgandi buni? Qarang, o'zining vaqti yo'q ekan, lekin bolalarni bog'chasiga olib beribdi-ki, iymoniy tarbiya bor ekan. Endi bolalar bog'chasida shamni sayib qo'yib 5ta, 4ta qilib kuydashni o'rgatayotgan bo'lsa-chi? Bu bola bog'chasidami nima o'rgatadi? Kimlargadir taqlid qilayotgan bo'ladi. Buni ham o'sha bolalar bog'chasida o'rgatadi. Bu odatni ham yoshligidan o'rganadi. Nima demadinglar? Undan tashqari yosh bola eshitgan narsasini mahkam ushlaydi. Mana shu tarbiya ulamolari aytadi, bolangizni 6 yoshgacha tartibga o'rgatsangiz, o'rgatdingiz, keyin foydasi yo'q. Ya'ni mana shu 6 yoshgacha kiyimingni 5 yilga yig'il,
oyoq kiyimini tartib bilan qo'y, kitoblaringni tartib bilan qo'y, 6 yoshgacha o'rgatib singdirib olsangiz, singdirib qoldingiz, illo keyin olmas ekan. Ha, akalar, juda ko'p xatolarga yo'l qo'yganmiz, xususan bola tarbiyasida. Ammo tirik ekanmiz, hali vaqt bor. Hali tirik ekanmiz, fursat bor. Muhimi xabardor bo'lyapmiz. Muhimi shu xatoni o'tkazganligimizni, shu xatoga yo'l qo'yganimizni tan olyapmiz. Shuning uchun bolangizni so'kavermang. Uni shunaqa qilgan kim? O'zingiz. Din asoslarini bolalarga yoshlik chog'idan o'rgatishlik kerak bo'ladi. Masalan, shu bir iymoniy tarbiya beradigan bog'chaga bolasini berganlar buni yaxshi biladi. Bugun nimani o'rganding bolam desiz, kechki ovqat yeb bo'lgandan keyin turadi-da, bugun biz amma yatasa alun deb o'rgandik deb turib, bir shirin tili bilan, jajji tili bilan bir to'r oyat aytib beradi. Bilasizmi, bu ota yana qanaqa xursand bo'ladi? Yig'laydi. Chunki ko'zini tirigida bolasi kichkinaligidan Qur'onni o'rganibdi. Kichkinaligidan Alloh va payg'ambarga bo'lgan muhabbat bilan ulug'ayapti ekan. Bu albatta xursand bo'lishlikka sabab bo'ladigan ish. Oqil odam farzandini tarbiya qilishlikda zo'ravonlikka yo'l qo'ymaydi. Payg'ambarimiz aytganlar: "Allimu va la tu'annifu, fa innal muallima khayrun minal mu'annifi." Bu Jami' as-Saghirdan Abu Hurayra roziyallohu anhu. Payg'ambarimiz aytdilar: "Ta'lim beringlar, o'rgatinglar." Albatta muallim ta'lim beruvchi. Qattiq qo'llik qiladigan odamdan yaxshiroq. Ma'no qil, qilmasa kaltayaveradi. Qil, qilmadi kaltayaveradi. Unaqa bo'lmaydi. O'zi dunyodagi eng qiyin ish o'sha bola tarbiyasi o'zi. Eng uzoq vaqt talab qiladigan ish ham bola tarbiyasi. Qattiq qo'llik qo'pollikni kim qiladi? Kim darro qattiq qo'llikka murojaat qiladi? Mana shu tarbiya qilishlikka sabri bo'lmagan odam. Bolalarga halol va haromni tanitish bolani tarbiyasidagi muhim ishlardan. Halol nima, harom nima yoshligidan o'rgatishlik kerak bo'ladi. Bola biror bir noloyiq so'zni aytsa, ogohlantiriladi. Bunaqa dema, bu yomon gap, gapirma buni. Yana takrorlasa tanbih beriladi. Uchinchi marta yana qaysarlik qilib gapirsa, shunda bir jazo qo'llaniladi. Darrov qo'pollik qilinmaydi, darrov jazo qo'llanilmaydi. Agar ota bolasini gapirayotgan gaplariga diqqat qilib turadigan bo'lsa-chi, bu gaplar yo'q bo'lib ketadi. Tek qo'yganligi uchun, parvo qilmaganligi uchun sharm hayosiz so'zlar ko'payib ketadi bolani lug'at kitobida. Farzandga nisbatan otaning yelkasidagi vojiblari: kalima toyibani ta'lim berish, tug'ilgandan keyin bola uni qulog'iga azon va takbir aytish, farzandiga halol haromni tanitish hamda ibodatga odatlantirish. Mana shu narsam muhim masala. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Muru avladakum bis-solati va hum abna'u sab'i sinin." Bolalaringiz 7 yoshga kirganlarida ularni namozga buyuringlar. "Vadribuhum 'alayha va hum abna'u ashr." 10 yoshga yetganlarida namoz o'qimasa, benamozlik uchun uringlar. "Va farriqu baynahum fil mazaji." Va yotoqda ularni joyini ajratinglar. Bu 7 yoshida namozga buyurishlik, birodarlar, shar'iy taklif emas. Odatlantirishlik uchun. Bugun o'qiydi, ertaga o'qimaydi. Bir kun o'qiydi, o'qimaydi, mayli. Chunki yosh bola. Ammo ertaga balog'at yetganda 5 mahalla namoz o'qishlik farz bo'lganda, sekin-sekinlik bilan o'rganib borgan bo'lsa, bunga amal qilishlik oson bo'ladi. Birdaniga 5 mahalla o'qib olishlik oson bo'lmaydi, birodarlar. Demak, 7 yoshga kirganda namozga buyurishlik ularga shar'iy taklif emas. Ularni odatlantirish uchun buyuriladi namozga. Namoz o'qimasa nima qilinglar deyapti? Uringlar deyapti. Endi urishda endi har kim o'zi biladi. Asabiga qaraydi, nervi chiqib turganiga qaraydi. O'zi bola tarbiyasida bir shapaloq kerakmi, kerak emasmi deb o'ylaysiz? Kerakmi, kerak emasmi? Payg'ambarimiz uringlar deyapti. Demak, ayrim bolalarda bir shapaloq urishlik kerak bo'ladi. Chunki tarbiya qilishlikda ota-ona bir shapaloq urmasa, bu bola qilayotgan xatosini tushunmaydi. Endi bugungi darsda domla uringlar deb turib, bugun borib turib bir chekadan urishlikdi. Biz любой narsa uchun uramiz. Namoz o'qimagan uchun urmaymiz.
Maşinez minib etken için uğraşsız, telefonunuz ağırken için uğraşsız, kimizi giden için söküp uğraşsız, ama namaz okuma yanına parola kımıyorsunuz. Peygamberimiz neme görüşe ruhsat verdi? Farzantlarını Muhammed Aleyhisselam'a yakış görüşündeki örgütçü gerek. Bir günden başla Peygamberimiz yakış görürsen oğlum de büyürülmeydi. Bir orta sünnetki amal kılmasa urulmeydi. Peygamberimizga nisbatan bo'lgan muhabbat nima bilan paydo qilinadi? Uzoqni tanitish bilan. Bizga qanaqa mehribon bo'lganligini Muhammad alayhisalomni. Yosh bolalarga qanchalik shafqatli bo'lganligini. Qiyomat kunida hech kimga foyda bera olmaydigan kunda Muhammad alayhisalom bizni jonimizga aro kirishligini tanitsiz, ine bolangiz yaxshi ko'radi Muhammad alayhisalom. Bolani shaxsiyatini hurmat qilish kerak. Qachon bolani shaxsiyati yuksaladi? Qachon ulug' inson bo'lib yetishadi? Qachonki uni tuyg'ularini kichkinaligida hurmat qilsang, uni ham odam ekanligini his qildirsang, gapiga quloq solasan, oxirgacha eshitasan, tuzatasan, qabul qilasan, otaga kichik bola kelib shikoyat qiladi katta akasidan. Akam meni urdisa chaqiradi-da, ikkovini ham uradi. Nimaga ikkovini uradi, bilasizmi? Nima deb o'ylaysizlar? Nimaga ikkovini uradi kattasini emas? Masalan, nimaga urgansiz ikkovini? Bittasi shikoyat qilib kelganda. Ha, biri chaqimchiligi uchun. Sizni bezovta qilgani uchun urasiz. Sizni nervingizni chiqargani uchun, sizni asabingizga tekkani uchun xato ko'rdi ham urasiz. Zolim deb ham urasiz, mazlum deb ham urasiz. Ular nima qilmaslik kerak edi? Sizni bezovta qilish kerak emas edi. Ana. Kenja bola sizdan himoya so'rab keluvdi. Otam adolat qiladi. Akamga kuchim yetmaganidan, zulm qilganidan otam meni haqqimni olib beradi deb kelsa, aka urgani yetmagandek, ota ham urdi. Ota nimaga urdi? Tarbiyaga toqati yo'q, meni bezovta qilishganing uchun. Aytyapmiz-ku, tarbiyada qo'ygan xatolarimiz juda ko'p, lekin tirimiz hali umid bor. Hali vaqt bor, hali fursat bor. Muhimi kirishinglar shu narsaga. Bu yosh bola sizni ko'zingizda, sizni nazaringizda yosh bola. Lekin Allohning nazarida birodalar, u ham bitta banda. Allohning yosh bandasi. Unga ham quloq tushishni kerak. Masjidga mana yosh bolalar keladi. Albatta endi yosh bola to'polon qiladi. Baqir chaqir qiladi. Umuman tarbiyadan bexabar bo'lgan odamlar tarbiya berishga kirishib qoladi. Nima deydi? Jim tur. Qaysi chiqaraman hozir. Hozir ana qilaman mana. Unaq qilmaysan. Bu sening uyinga kelmadi. Bu Robbisining uyiga keldi. Ha, bu xato qildi. Ha, buni tuzatish kerak, lekin hamma tuzata olmaydi. Nima deyish kerak edi bu bolaga? Bu masjid ham uni Robbisining uyi ekanligi, bu masjidda u hurmatli, mukarram banda ekanligini his qildirish kerak. Qana qilib? Bolam, Payg'ambar alayhisalom bilasizlarmi nima degan masjid haqida? Birinchi safda erkaklar turadi, keyin falonchilar turadi, keyin falonchilar turadi, keyin falonchilar turadi degan. Sizlarda joylarda payg'ambarimiz mana joylarda belgilagan. Mana shu joyda turinglar deb payg'ambarimiz sizlarga aytgan desiz. Shu yerda turishlikni payg'ambarimizning so'ziga amal qilish deb tushunadimi? Haqiqiy mu'min ota kim? Farzandiga Muhammad alayhisalomni yaxshi ko'rishni o'rgatgan ota. Muhammad alayhisalomning oilasini yaxshi ko'rishni o'rgatgan ota. Farzandiga Qur'on tilovatini ta'lim bergan ota. Payg'ambarimiz aytganlar: "Addibu avladakum ala talafi hisol." Farzandlaringizga 3 ta xislatni o'rgating. Hubbi nabiyikum. Nabiyingizni yaxshi ko'rishni. U zotning oilasini yaxshi ko'rishni. Va Qur'on tilovatini. Qur'on tilovatini birodarlar. Payg'ambarimiz aytdilar: "Fa inna hamalatal Qur'an fi zilli arshilloh yawma la zilla illa zill ma'a anbiyaihi va asfiyaihi." Albatta Qur'on ko'taruvchisi Allohning arshini soyasidan boshqa bo'lmaydigan kunda mana shu soyada turadi anbiyolar bilan asfiyolar bilan. Muhammad alayhisalom oilasi kim? Qo'shchi. Muhammad alayhisalom oilasi naslidan bo'lgan kishilar juda ham oz.
Endi bizi davrimizda, mana shu maqomda farzandlar hurmat qilish kerak bo'lgan odamlar kimlar deb o'ylaysizlar? Ulamolar. Ulamolar. Din peshvolari. Yoshi ulug' kishilar. Payg'ambarimiz aytganlar, al-ulama varasatul anbiya. Olimlar payg'ambarlarning vorislari, merosxo'rlari. Demak, din bilimlarini jamlagan diniy olim, diniy bilimlarga ega bo'lgan kishini hurmat qilishligi farzandga yoshligidan ta'lim berilishi kerak. Har bir musulmon ota, ona o'zini farzandiga payg'ambarimizning hayotini o'rgatish kerak. U zotning sahobalarining hayotini o'rgatishlik kerak. Yosh bolangizga fiqhni o'rganda endi malollanib ketadi. Fiqh og'ir narsa. Ammo payg'ambarimizning siyrati yoki sahobalarning hayoti nihoyatda mos tushadi. Yosh bolalarga bundan ko'ra munosibroq mavzu yo'q. Qarang, Zayd ibn Xorasa kichkina bola qissasini o'qisiz, rosa yosh bolalar yoshiga tushadi. Qanday qilib sahoba bo'lgan bular, qanday qilib payg'ambarimizning yonida yurgan, nima ishlar qilgan? Demak, bolalarga eng mos mavzu qaysi ekan? Payg'ambarimizning siyrati va sahobalarning hayoti. Ota bitta kitobni olsin. Bir marta haftasiga. Bir marta bo'ladi. 20 minut, 30 minut o'qib bersin. Eshitsin, o'tirib muhokama qilsin. Bolalar fikrini aytsin, ota sharhlasin, zamonga moslab bersin. Agar shu bir haftada bir martagan vaqt topolmasangiz, bu musibat. Bu musibat. Hech bo'lmaganda svet o'chib qolganda o'tirib kitob o'qinglar, birodarlar. Chunki svet o'chganda iloji yo'q, hammamiz nima qilamiz? U telefoni bilan uyida, Wi-Fi da, bu plansheti bilan bu uyida, ota internetda, hech kim bilan o'tirmaydi. Sa'd ibn Abi Waqqas roziyallohu anhu aytadilar: "Kunna nu'allimu auladana maghazi Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam kama nu'allimuhum surata min al-Qur'anil Karim." Biz dedi Sa'd ibn Abi Waqqas farzandlarimizga xuddi Qur'ondan bitta surani o'rgatgandek payg'ambarimizning g'azovatlarini ta'lim berar edik. Qissa, hikoya bu unumli tarbiya vositalaridir. Bu qarangda bu yerda ta'lim sohasida ishlaydigan birodarlarimiz buni yaxshi bilishadi. Bugungi o'tgan mavzuni bir haftadan keyin so'rasangiz 90% esdan chiqqan bo'ladi. Darsda bugun o'tilgan mavzuni 90% 6 kun 7 kundan keyin esdan chiqib ketadi. Ammo qiziqarli bitta voqeani aytib beringda 6 oydan keyin so'rasangiz, bolalar so'zma-so'z qaytarib beradi. Qissa, hikoya. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Haytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.